Assalomu alaykum YouTube foydalanuvchilari. Bizning obunachilarimiz. Bugun sizlarga ko'rsatadigan mashinamiz Toyota Land Cross. Bu mashinamizda qiladigan ishimiz mana shu bamperida ozgina qilingan joylari bu krilo chizilib ketgan joylari ko'p ekan. Hozir bu videoda unchalik ko'rinmayapti. Bu krilo polniy kraska qilamiz. Bamper ham polniy kraska bo'ladi. Bu sababi shu kraskasicha boshqacharoq ekan. Shuning uchun polniy kraska qilamiz. Bu farasini ham so'rashdi, mana bu joylarini qoraytirib berishligiga. Buni ham almashtirishgan shekli menimcha. Shu farq qilib qolibdi bunisi bilan. Siz ko'rsataman. Mana shunga o'xshagan. Qora qilamiz yog'ini. Bu mashinamizda shu ishi. Shu bitta bamper, krilosi, shu farasida ozgina ish. Biz hozir olib kiramiz, yetishni boshlab ishini davom ettiramiz endi. Bamper ishilib, o'sha gruntovka tayyor qilingan. Qilingan joylarini mana shunaqa holatda bo'ldi. Ves bamper shunaqa. Mayda-mayda tosh tekkan joylari bo'lishib. Hozir bu bamperda polniy gruntovka qilamiz. Bu krilo. Mana shu joyda ishlangan joyi bor edi. Mana juda ham ozgina yupqa sloy qilib shpaklovka qo'ydik. Hozir to'xtatamiz. Gruntovkadan keyingi holati bamperimizni. Hozir qurib bo'ldi. Bir qator yana polniy ishlaymiz, keyin kraska qilamiz.
братан. Чё? Жарко становится. Я красить буду сейчас. Вот на школе. Kraskaga tayyorladik bu mashinamizni ham. Уже o'rab hamma joyini. Bamper. Hozir kraska qilishni boshlaymiz.
Kapotamiz ham tayyor bo'ldi. Shu aytganimizdek farasini chekalarini qoraytirdik. Крыло полный kraska bo'ldi. Kraska переход bilan shu lak полностью sepildi. Bamperimiz полный. Mashinamiz tayyor. Shu har doimgi aytadigan so'zimiz, yoqqan bo'lsa like bosasizlar. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar kanalimizga. Biz yangi videolar qo'yib boramiz inshaalloh. E'tiboringlar uchun rahmat.